Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga yer sayyorasida joylashgan kosmik kemalar qabristoni bilan bog'liq bo'lgan bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Sayohatni va tijoratni sevadigan muxlislar diqqatiga Ibrohim Sayyoh kanalini taklif etamiz. Bu kanal orqali siz Turkiyaning qadimiy maskanlariga tejamkorlik bilan sayohat qilish haqidagi, shuningdek, tijorat maqsadida bo'lsa Turkiyadagi eng arzon va sifatli mahsulotlar qayerdaligi haqidagi kerakli ma'lumotlarni tomosha qilishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal manzilini rolik ostida qoldiramiz. Sayyoramiz sir sinoatlarga boy, buni bilasiz. Shuningdek, yerda shunday hududlar mavjudki, ular vaqti-vaqti bilan insonlardan ko'p axborotlarni yiroqda tutish uchun ham xizmat qiladi. Xuddi shunday hududlardan biri bu Tinch okeanining janubida joylashgan Nemo nuqtasi sanaladi. Nemo nuqtasi yer sayyorasidagi boshqa aholi istiqomat qiladigan hududlarga eng uzoqda joylashganligi bilan ham ajralib turadi. Negaki Nemo nuqtasiga eng yaqin orollar undan 2688 km uzoqlikda joylashgan Jusi, Moto Nui va Pasxi orollari hisoblanadi. Nemo nuqtasi ilk bor 1992 yilda xorvatiyalik injener olim Hrvoje Lukacela tomonidan kompyuter modellashtirish dasturi orqali aniqlangan va tabiiyki, shu Hrvoje Lukacela tomonidan fanga kiritilgan. Mazkur odamlardan yiroqdagi hududga Nemo nuqtasi nomini berish taklifi ham aynan shu Lukaceladan chiqqan. Aslini olganda Nemo nuqtasi haqida bundan salkam bir asr oldin, aniq sanalarda 1928 yilda yozuvchi Govard Lovecraft o'zining Cthulhu hayqirig'i hikoyasida eslatib o'tgan. Biroq u mazkur sirli hududga o'z hikoyasida hech qanday nom bermagan. Yozuvchi Govard Lovecraftning o'sha hikoyasida ta'kidlashiga ko'ra, biz Nemo nuqtasi nomi bilan aytayotgan hududda okeanning tubida hali insoniyat uchun noma'lum bo'lgan jonivorlar va maxluqlar hayot kechiradi. Bir tomondan adib bu borada haq bo'lib chiqqan. Sababi 2005 yilda Rhode Island universitetining okeanograf olimi Steven DeHond xuddi shu Nemo nuqtasining 2 km tubidan batiskaf yordamida hali fan uchun noma'lum bo'lgan qisqichbaqalarning yangi turini topishga muvaffaq bo'ladi. Yeti qisqichbaqasi nomi berilgan mazkur jonivor shu kunga qadar topilgan qisqichbaqalarning bu turi bo'yicha yagona vakil hisoblanadi. BBC agentligi bo'lsa Nemo nuqtasini bir dona nom bilan, u ham bo'lsa kosmik kemalarning qabristoni nomi bilan tilga olishni ma'qul ko'radi. Bunga ham o'z navbatida yetarlicha sabab bor albatta. Nemo nuqtasi inson qadami yetmagan va qadam qo'yish ehtimoli juda kam bo'lgan yerdagi hududlardan biri sanaladi. Shuning uchun ham jahonning ko'plab mamlakatlari o'zlarining kosmosda o'z faoliyatini bajarib bo'lgan kosmik kemalarini xuddi shu Nemo nuqtasiga cho'ktiradi. Xo'sh, nima uchun kosmik kemalarni cho'ktirish kerak deb o'ylarsiz? Buning boisi esa kosmik kemalar sirtiga yopishgan bo'lishi mumkin deb taxmin qilinadigan kosmosdagi hali yerliklar uchun, ya'ni bizlar uchun umuman noma'lum bo'lgan viruslarni yoki kimyoviy moddalarni insonlardan yiroqda tutishdir. Bu borada esa Nemo nuqtasi, ishonavering, kosmosda o'zining stansiyasiga ega bo'lgan barcha davlatlarning yagona ko'makchisi hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Flinders universitetining professori Alice Gormanning olib borgan tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, Nemo nuqtasiga 2020 yilga qadar, sonlarga e'tibor bering, 250 ga yaqin kosmik uchar apparat cho'ktirilgan. Ularning bir qismi koinotda harbiy maqsadlar yo'lida faoliyat ko'rsatgan bo'lsa, yana bir qismi umuman maxfiy operatsiyalarni bajarishda ishtirok etgan. Bularni maxfiy saqlash uchun esa ayrim mamlakatlar kosmik stansiyalari o'z faoliyatini yakunlagan uchar apparatlarini Nemo nuqtasiga cho'ktiradi. 2001 yilning mart oyida, agar eslagan bo'lsangiz, 1986 yildan buyon koinotda faoliyat olib borgan va o'z umrini yashab bo'lgan deya e'tirof qilingan dastlab Sovet Ittifoqi, keyin esa Rossiyaga qarashli Tinchlik stansiyasi ham xuddi shu Nemo nuqtasining tubiga g'arq qilingandi.
1997-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarining okean va atmosfera hodisalarini o'rganish boshqarmasi mutaxassislari Namo nuqtasida insoniyat uchun yangilik sanalgan ovozlarni yozib oladi. Keyin ular BBC agentligiga qarashli qator radiolar va telekanallar orqali efirga uzatiladi. Soha mutaxassislarining ko'pchilik qismi bu ovozlarni okeandagi aysberglarning bir-biri bilan to'qnashuvi va sinishida suv tubida eshitiladigan ovoz deb baholaydilar. Biroq shu ovozlar jahon ommasiga taqdim qilingandan keyin yozuvchi Govard Lovecraftning hikoyasini eslagan kishilar ko'p bo'lgan. Sababi adib o'z hikoyasida hali eslatganimizdek okeanning xuddi shu nuqtasida noma'lum jonivorlar va maxluqlar yashash haqida ko'p bora takrorlab yozgan. Balkim qandaydir noma'lum maxluqlar haqiqatdan ham o'sha Nabo nuqtasida bo'lgandir. Ammo shuni unutmaslik kerakki, o'sha hikoyadagi maxluqlar agar bor bo'lganda ham allaqachon ular ustiga portlatib cho'ktirilgan bir necha 100 tonnalik kosmik kemalarning ostida qolib halok bo'lgani aniq. Yerga sig'may, koinotdan joy izlayotgan mamlakatlar ma'muriyatini o'sha kosmosda ularga ma'lumot jo'natib turgan uchar apparatlarni yerga emas, koinotning o'ziga dafn qilishiga koinotdagi yulduzlar sonidagi sonsiz umidlar bog'lab, roligimizga xotima yesaymiz. Ishonamizki, mavzuni sizda savol tug'ilmaydigan darajada yorita oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan turfa ma'lumotlar hal oldimdan.